Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Hurmatli azizlar, hurmatli patrichiklarim, bugun bizni juda xursandchilik sababi navaramga aqiqa to'y qilyapman. Mana jamolagan boshchiligidagi mana jamolagan dasturxon ochildi, dasturxon shunday mana. Mana hammasini shu odam qilgan, shunaqa chiroyli dasturxon bezatadi, shunaqa chiroyli narsalar qiladi jamolagan. Jamolagan gap bo'lishi mumkin. Endi bu yakasini afirmaga qarayman oshga. Bugun navaramiz Umarxonga aqiqa to'y qilyapmiz. Mana shu oshga tayyorgandik. Jamolaga rahmat sizga. Salomat bo'ling. Bo'shangalik yo'q bo'lsin. Tanjani sog'. Yashang. Shana botir ekan. Rahmat. Mana shu o'rtani juda chiroyli obora olib keladigan odam shu bo'ladi. Sizlarga o'xshagan san'atkor siylay rahmi ko'paysin. Tamom.